özleri, mana 20 yilimiz bolları, bolaladı. 5 ta bolası var. Bular kichkina karliklar, katta bo'lmaydi. Yana bular bundan azgina katta bo'ladi. Taxminan uzoq borsa 1,5 kiloga boradi. Uyda domda boqsanglar ham bo'ladi mana. Bolalaringizga podarkaga. Hozir bular endi 1 oylik bo'ldi. Oladiganlar bo'lsa telefon qilib biroq qo'ysanglar, ya'ni 2 haftadan keyin olib ketsanglar bo'ladi. Ona sutidan ajraladi. Hammasini oladiganlarga optim gaplashamiz. Donaga 500 mingdan. Manzilimiz Toshkent viloyati Zangiota ziyoratgohi oldida. Juda chiroyli narsalar. Kimga qiziq bo'lsa, aloqaga chiqib ko'rasizlar.